Sog'lomlik bayrami bilan hammangizni tabriklayman. Sizlar Alifbek bayramida, Alifbek kitobida navbatni o'qiyapsizlar. Endi sizlar ham o'qib, ham yozib bilasizlar. Unda o'qish kitobida finalni o'qiymiz, to'g'rimi? Ha. Ustozlarim bor bo'ling, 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 sog' bo'ling, suyanguchi
boshidir salom, ish boshidir intizom, mehmonlarga chin dildan deymiz salom, assalom. Bugun bizning maktabda juda katta tantana, bilimini namoyish qiladi har bir bola. Ustozlarning o'gitin dilimizga joylaylik, dilda hayajon bilan bayramimiz boshladik. Qani, hurmatli ota-onalar, hurmatli o'quvchilarimizni bugungi savodxonlik bayramimizga tashrif buyurishni qarsaklar bilan kutib olamiz. Daryo toshsa keyin dengiz to'ladida, ko'kka boqqan ko'zlar yulduz ko'radida. Daryo toshsa keyin dengiz to'ladida, ko'kka boqqan ko'zlar yulduz ko'radida. Bek bolasi baribir bek bo'ladida, bekasini qaddin ko'ring O'zbekiston bolasini. Vorislari ikki daryo orasini, qaddin ko'ring O'zbekiston bolasini. Ko'rsin deydi bu el, bolam mendan baxtli bo'lsin deydi bu el. Men ko'rmagan kunni ko'rsin deydi bu el. Kuysa faqat bolam deya kuydi bu el. Kuysa faqat bolam deya kuydi bu el. Bilinadi har narsaning sarasini, qadrin ko'ring O'zbekiston bolasini. Bilinadi har narsaning sarasini, qadrin ko'ring O'zbek. Sultoning yo'l ochib dedi, yo'l seniki. Qadim tarix so'zlashgan shu til seniki. Sultoning yo'l ochib dedi, yo'l seniki. Yillar senga hadya bo'lsin, yil seniki. Yillar senga hadya bo'lsin, yil seniki. Topib berdi har orzuning chorasini, baxtim ko'ring O'zbekiston bolasini. Topib berdi har orzuning chorasini, baxtim ko'ring O'zbekiston bolasini. Vorislari ikki daryo orasini, qaddim ko'ring O'zbekiston bolasini. Bilinadi har narsaning sarasini, qadrin ko'ring O'zbekiston bolasini. Topib berdi har orzuning chorasini, baxtim ko'ring O'zbekiston bolasini. Bugungi savodxonlik bayramini ochib berish uchun so'z navbatini maktabimizning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Polvonova Zulxumor opa Rajabovnaga beramiz. Ustozlar, jal-jabol akaylar, hammangizni bugungi savodxonlik bayrami bilan tabriklaymiz. Mana Barnoxon bilan Shohruxxon o'zining 40 ta o'quvchisini bugun harflar tanitib,
o'qiy oladigan, sana oladigan darajada mana 4 oy mehnatlari singdi. Mana bugun ular tayyor o'quvchilar. O'zini familiyasini, ismini yoza oladi. O'qiy oladi har bir harfni. O'zbek tilida nechta harf bor ekan, o'quvchilar, bolajonlar? Nechta? 29 ta. Hammasini o'zlashtirdikmi? O'qishlaringizga omad. Maktabning mana shu Guldirsin mahallasining eng yetuk farzandlari bo'lib kamol topishingizni tilaymiz. O'qituvchilarga, Barnoxonga va Shahroxonga ishlarida omad tilaymiz. Ota-onalar, mana bugun sizlarni mana shu munosabat bilan maktabga taklif qilganingiz, mazza qilib bolalaringizni o'zlari tomonidan, o'qituvchilar tomonidan tayyorlangan konsert programmasiga taklif qilamiz. Hammangizni kelayotgan yangi yil bilan ham tabriklaymiz, o'quvchilarni ham. O'qituvchilar har yil shunday o'quvchilarni chiqaravering. Mana yildan yilga o'quvchilarimiz soni ham o'syapti. Bu yil 40 bolami barna? Xudo xolasa, ishlaringizga omad. Ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Mo'minov Anvarjon Ustozlar, mana bugun biz mana shu 40 ta farzandimizni harflarni tanib, alifbe bayramida o'tirgan ekanmiz. Men bu o'quvchilarning kelgusi hayotida hammasi bilimli, ilmli farzandlar bo'lib voyaga yetishlarini so'rab qolaman. Bunda ota-onalarning hissasi katta, ota-onalar har doim e'tiborli bo'lishlaringizni so'rab qolaman va shu tadbir nimasi bilan yangi yil bilan ham hammangizni chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimizning kelajagi bolalar, ona vatan bag'rida baxtin topgan bolalar. Ona yurtga muhabbat, yosh avlodning dilida, madhiyamiz yangraydi bolalarning tilida.
bosgan edilar. Bugun bilimlar mamlakatida sayr qilishib yurishibdi. Bilimlar mamlakatida bemalol yurish uchun harf tanmoq, o'qish, yozishni bilish zarur. Qani ko'raylikchi bolalar harflarni tanisharmikan? Bilimlar mamlakati boshlanar alifbodan. 30 do'stimiz bor bizlarning alifbodan. Alifboni o'rgangan bolalar jim turmaydi, harflar tilga kirib so'zlamoqni boshlaydi. Endigi navbatni bolajonlarimizning tilidan harflarni eshitamiz. Assalom ustozim, avvalo sizga ta'zim. Bor bo'l doim maktabim, buyuk bo'lmoq maqsadim. Bag'ringda o'qib albat bo'laman sodiq farzand. Tong taratar dastonim, vatan bog'u bo'stonim. Dunyo turguncha turgun doimo obod bo'lgin. Ertaklarni sevma, ertak jonu dilimdir. Har narsaning kalti do'stlarim bu bilimdir. Yegara o'roq uni topgan yegidagim deb yopdi. Ikkalasi buni ko'rib bilamiz deb chopdi. Iman balki bilursiz, yo tanimay qolursiz. Yo'lchi yo'ldosh yo'qut deb mendan boshlab yozursiz. Yumma go'zal gulzorda ochilaman baharda yurtim quyoshli oyli yaproqlarim chiroy. Hilol hayka handana hunar hovli halinchak borman inson hushda hatto humo kishida. Ilm olib qolmayman, ikki baho olmayman, intilib yuksaklarga erishdim istaklarga. Hunar hayka handala hunar hovli halinchak borman inson hushida hatto humo kishida. Chachchigina qo'limga qalam tutgan mehribon, sizga rahmat ustozim, boyim bo'ling sog' omon. Kitob menga do'st o'rtoq, ko'zlarim nuri har choq, uni o'qib tolmayman, qo'llarimdan qo'ymayman. Lola lola lolajon, tog'lardagi gulalvon, iforlaring taratib, bog'larimda bo'l mehmon. Mevalari asalkan, mehri qalbimda payvand. Mening go'zal chamanim, O'zbekiston vatanim. Tutunda u ikkita, qulufda esa bitta. Uzun uzun unum tun, u so'z bo'lmas so'z butun. Lodalarda nagahon nafis barglar ochildi. Nurafshon quyosh nuri har tarafga sochildi. Onajonim olamga oftob sochgan quyoshsiz. Mehringizda inamso tog'larda yekandosiz. Polishda pishdi piyoz, pishdi qovun tarvuzlar. Keling xirmon uyamiz, hasharga keling do'stlar. Qaldirg'ochim qaldirg'och, ikkimiz ayilmasin. Qalbi qora qarg'alar, qanoting qayilmasin. Qaldirg'ochim qaldirg'och, ikkimiz ayilmasin. Qalbi qora qarg'alar, qanoting qayirmasin. Rost so'zlamoq odatim, rostgo'ylik saodatim. Nur ziyoga to'laman, rostgo'y inson bo'laman. Suv bo'lmasa hayot yo'q, suvsiz unmaydi nihol. Suv bu obi hayotdir, suvni qilmaylik va. Tarazining toshi bor, tog'larning ko'z yoshi bor. Taraqqiyot yo'lida so'nmas yurt kurashi bor. Xulohakka handalak, hunar hovli halimchak, borman inson hushida, hatto humo qushida. Qattig'i deydilar meni, yozgin tatta paxtani, xo'roz xana xalaqam, men bilan bo'lajak.
Bodiylan gullagan vatan bog'lanchaman, bag'ringda elab yashnab, men baxtlarni kutaman. Chala 8 dema meni, ilon bola olaman, sal-pal tortgan kanzin 8 bo'lib qolaman. Zor olim bo'lay desang, ziyoga to'lay desang, kitobga bo'lgin o'rtoq, kitob o'qigan har choq. Menga gar qarasangiz, shaklim oga o'xshaydi. Otga belgi qo'ysangiz, o emas ot bo'ladi. Ko'ryapsiz kimmas, biroz e'tibor bering. Harfining koshiga vegirak shuni qo'ying. Do'stlashadi hib bilan, ko'rishadigan bilan, shahmashashga so'zlarida azdarmas ular hech ham. Chamandagi lolaman, men a'lochi bo'laman. Qalbim ilmga chanqoq, kelajagimdir porloq. Boshqa ikki harf ishlar bitta tovush uchun, navagining juhligi ko'rsatar dimoq tutun. Qo'yib yozaman, unini sal cho'zaman, rano mano a'lodir, yaxshi bola donodir. Alif bok yoshi, harflarga karvon boshi, Akmal Azza Ali, adam boshlar bari. Alif bok yoshi, harflarga karvon boshi, Akmal Aziza Ali, adam boshlanar bari. Eng daryodaman, davlatda dunyodaman. Demashira so'z bo'ling, doim ahil do'st bo'ling. Sanamay demang 8, 2, 4 ni ko'rsangiz, hosil bo'ladi shu on. Yaxshi bilgin ukajon, yozilishim bil qani, tasavvur qil pillani. Lola jon tog'lardagi gul va iforlaring taratib, bog'larimda bo'lmehmon. Dunyo samoga oson, biroz e'tibor bering, ikki ustun oralab, qiya ustun tiragin. Barakalla bolajonlar, alifbodagi barcha harflarni o'zlashtirib olibsizlar. Endigi navbatni bayramimizga tayyorlab kelgan kuy qo'shiqlaringizni birgalikda tomosha qilamiz. Namoyish qilib berasizlarmi?
shoyi bu atlasmidi. Kalmana shoyi bu atlasmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. Atlasga mosmasmidi. Shoyi bu atlasmidi. Kalmana shoyi bu atlasmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. Atlasga mosmasmidi. Shoyi bu atlasmidi. Kalmana shoyi bu atlasmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. Atlasga mosmasmidi. Shoyi bu atlasmidi. Kalmana shoyi bu atlasmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. O'zbegimning qizlari tarifi shu masmidi. Atlasga mosmasmidi. Atlasga mosmasmidi. Bestmedia.uz Oyinda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Marg'ilon do'ppisi. Oyinda qolar Everest cho'qqisi, boshimda tursa Andijon do'ppisi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Surxon do'ppi, Anjom do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Surxon do'ppi, Anjom do'ppi, shosh do'ppi, boshga kiysam turar mag'rur bosh do'ppi. Shoir Chusti Mahmud polvon boshidan arimagan dillarga dildosh do'ppi. Shoir Chusti Mahmud polvon boshidan arimagan dillarga dildosh do'ppi. Oyimda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa Andijon do'ppisi. Oyinda qolar Himalay cho'qqisi, boshimda tursa o'zbegim do'ppisi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi. Men o'zbekman, boshda o'zbek do'ppisi.
millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Asli millat tojidirsan sen azal, o'zligingdan so'ylagaysan har mahal. Afriqayu Amerikayu har yerda o'zbegimning faxridirsan eng avval. Afriqayu Amerikayu har yerda o'zbegimning faxridirsan eng avval. Moyimda qolar qimalay cho'qsi, boshimda tursa o'zbegim do'qsi. Moyimda qolar qimalay cho'qsi, boshimda tursa o'zbegim do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman, boshda o'zbek do'qsi. Men o'zbekman, boshda o'zbek do'qsi. Men o'zbekman, boshda o'zbek do'qsi. Bugun bilimlar mamlakatida bolajonlarimizning sevimli kitoblari bo'lgan alifbe, o'qish, ona tili, matematika kitoblari ham sayr qilib yurishgan ekan. Hozir biz ularni sahnaga taklif etamiz va o'z tilaklarini aziz bolajonlarga bildirishlarini iltimos qilamiz. Marhamat, sahna sizga muntazir. Alifbe kitobi. Bolajonlar, men sizga birinchi kitobdirman, dilingizni yoritgan go'yoki oftobdirman. Ko'rdim bugun donosiz, hammadan ham a'losiz, o'qish yozishni bilgan, aqlingiz ham rasosiz. Endi boray dam olay, sizga baxt omad tilay, ongingiz charxlash uchun o'qish kitobin chorlay. O'qishni seving mendek, chin yurakdan o'qingiz, hikoya ertaklarni mag'zin chaqib o'qingiz. Xayr, xayr bolalar, meni sira unutmang, g'ayrat bilan o'qingiz, nasihatim unutmang. O'qish soati. Salom yangi do'stlarim, erkakaro ko'zlarim, bugun sizga yurakdan atalgaydir so'zlarim. Meni o'qish deydilar, o'qib o'qish deydilar, mendagi har mavzuni mag'zin chaqish deydilar. Meni asta varaqlab, maza qilib o'qirsiz, ibrat olib so'zimdan xalqimizga yoqirsiz. O'qing meni ardoqlab, men do'stingiz bo'laman, qo'lim berib sizlarga yoningizda bo'laman. Ona tilimiz qani marhamat? Menman ona tiliman, ilm dono tiliman. Onalar sof vijdoni, otajonlar tilaman. O'qing meni varaqlab, yurakdan hurmat saqlab, ona tilim sehrini ardoqlab, sevib yoqlab. Tilimiz xazinasi, sizga asta ochgim bor. Ona tilim sehrini marjon kabi sochgim bor. Matematika o'zim, quyoshday issiq yuzim, raqamlardan boshlanar, tinglasangiz gal so'zim. 10 ta raqam jor menda, kerakdirman har yerda, aqlingizni charxayman, har misol har amalda. Men sizga do'st bo'laman, hamdam ham do'st bo'laman, raqamlarni tanitib 4 amalni bilaman. Endigi navbatni yana kuy qo'shiqlarimizga beramiz. شما دختر ازبکان بیا کنه آخ شیرین زبان انا بالن مدواته تاجیک جگه برواته ده کجا کجا ده باشن نقد برواته من آمدم تاشکنده بیا اصل کنده من توی شنونده یعنی بچه بتون تاشکند با خوش آمده تون هر بزگه فرقش نیست تاجیک میاز بکن در کجا شما دختر روز بکن بیا کنه آخ شیرین زبان انا بالن مدواته تاجیک جگه برواته در کجا کجا ده باشم نقد برواته
Assalom xush omaded Nag'zmikor salomated Kay bozana omaded Ey bachcha xush omaded Assalom xush omaded Nag'zmikor salomated Kay bozana omaded Ey bachcha xush omaded در کجا شما دختر رستگار بیا کنه آخ شیرین زبان Ana bolani matavatta Tojikcha gapirvatta Da kujo de Boshimni qotirvatta vatan seningdir, bu vatan meningdir. Ko'z ochib ko'rganing, bemalol yurganing. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Ko'z ochib ko'rganing, bemalol yurganing. Bu vatan o'z uying, topganing obro'ying. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Quyoshga qiyosdir, aslida merosdir. Unga och quloching, oshirg'ay quvonching. Quyoshga qiyosdir, aslida merosdir. Unga och quloching, oshirg'ay quvonching. Yashargan yangidan, bilingay rangidan. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan mangudur, tan budur, jon budur. Muqaddas ulug'vor, ajdodlar hokim. Bu vatan mangudur, tan budur, jon budur. Muqaddas ulug'vor, ajdodlar hokim. Ko'zdayin asragin, o'zdayin asragin. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan seningdir, bu vatan meningdir. Vatanni sevmoqlik sharafdir, nechog'lik. Bu vatan seningdir. xizmat qiladigan o'g'lonlar bo'lib yetilishingizda tilakdoshmiz. Endigi navbatni ota-onalarimizga tabrik navbatini bersak. Umr, vaqtlarda tilab Xudoyim o'qimishli bolalar bo'lib yetilinglar Xudoyim. Kelajakka yorqin bo'ling hammasini. Rahmat.
Rahmat. Assalomu alaykum. Hammani bugun tabriklayman. Bolalarni Alpi bayramlari bilan tabriklayman. O'qimishli a'lochi bolalar bo'lsinlar. Davlatimizga bir narsa xizmati deyadigan bolalar bo'lib yetishsinlar. Ilohim.
Davra oling oshnalar, doira bazm boshlanar. Davra oling oshnalar, endi bazm boshlanar. Yuragida o'ti bora, barcha ko'ngil xushlanar. Yuragida o'ti bora, barcha ko'ngil xushlanar. Tinchligi bor elatda, ko'p bo'ladi to'yxonalar. Farzandlardan ko'ngli to'q, xotirjamdir onalar. El duosini ol do'stim, elga sodiq qol do'stim. Sho'x o'ynasin oshnalar, sho'x kuylaring chal do'stim. El duosini ol do'stim, elga sodiq qol do'stim. Sho'x o'ynasin oshnalar, childirmangni chal do'stim. Nazmu Jamshid qizirmu, o't bo'lmasa yurakda. Biroz qo'llarni yozib, o'ynab turish kerakda. Duo qilsa otalar, barcha orzu ushlanar. Og'aynilar to'y qilsin, sho'x o'ynasin oshnalar. Duo qilsa onalar, barcha orzu ushlanar. Og'aynilar to'y qilsin, sho'x o'ynasin oshnalar. Davra oling oshnalar, davra oling oshnalar. Doira bazm boshlanar. Davra oling oshnalar, endi bazm boshlanar. Yuragida o'ti bora, barcha ko'ngil xushlanar. Yuragida o'ti bora, barcha ko'ngil xushlanar. Shu davra qatnashchilari shu savodxonlik bayrami bilan hammangizni tabriklaymiz. Shu ustozlarni katta rahmat ustozlarga. Xudoyim shu bolalarimiz o'qimishli, bilimli, kelajakda bir aqlli, xushli bola bo'lg'ay. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, ota-onalar. Mana bugun savodxonlik bayrami ekan, shu bolajonlarimizni shu bayram bilan tabriklayman. Hamisha o'qimishli, aqlli farzandlar bo'lib yetishsinlar. Elimizda xizmatlarida yadon farzand bo'lsinlar. Ota-onalarimiz ham shu o'stirayotgan farzandlarni baxti kamolini ko'rish hammaga nasib etsin. Ustozlarimiz ham katta rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli ustozlar, jajji bolajonlar, barchangizni savodxonlik bayrami bilan tabriklayman. Kichkina qalblaringiz hamisha quvonchga to'la bo'lsin. Kelajakda yurtimizga foydali, kerakli inson bo'lib yetishlaringizga tilakdoshman. Shu kunlarga yetkazgani uchun prezidentimizga va yurtimizni tinchligiga, shu jumladan bizlarni tinchligimizga o'z hissasini qo'shib turgan yurt posbonlarimizga ham minnatdorchilik bildiraman. Mana shu o'g'lonlarimiz ham yurtimizni va bizlarni oilasini qo'riqlaydigan kelajakda posbonlar, kapitanlar, generallar bo'lib yetishishiga tilakdoshman. Bir she'r aytsin. Aytindi, ayt. 7 yoshga to'ldim, men mattaqar keldim, men salomatda, jonmatda, quchog'ingga olmatda, bo'zim yasi bo'laman,
Ellochi bo'laman, anam yurtimda baldimiz, tikro farzandime. شفتال چیه چماله
Qaysi bayramimiz kirib kelyapti? Yangi yilda nimalar olamiz biz? Qani bizni Qorbobomiz bizga sovg'a berib yubordi Savodxonlik bayramimiz uchun va yangi yil uchun. Qani sovg'alarni qabul qilib olamizmi? Katta rahmat. Sayarakan Ro'zimbetova. Neda? Ro'zimbetova Sayara. Mehnatni aytib orqada yuriydi bu gap yana. Aynan sizdan. Allohdan qaytsin mehnatlaringiz. Shu bolalar uchun necha kundan beri bular yugurishmadi, necha kundan beri harakatda. Tinchimaydi bular ikkisi. Shahla endi o'qishga ketadi. Shahla xolasini qo'yib ketdi, undan ham zo'ratib chiqardi. Kel Sayara. Rahmat. İşleringizga katta rahmat. Nechali tashakkur bo'lsa sizlar bugun egasizlar, Barna. Bu sinfni ko'rib qarang, kiyimlari qanday yarashgan o'zlariga, harakatlari qanday yarashgan. Harbiy mavzu deysizmi, vatanparvarlik mavzusimi? Bu mavzular ham zo'r tanlangan. Ota-onalar xursandmisiz? Bu yil 40 kelgan bo'lsa, endikini 60'ini olib keling bolalarni. O'qituvchilar sizlarning xizmatingizga tayyor. Muvaffaqiyat tilaymiz. Xudoyim shu bolalaringiz o'zlaringiz kutgandan ham bir yutuq farzandlar bo'lib chiqsin. Ya bir ota-ona aytgandek, içinden olimlar chiqadi bularning. Fozillar chiqadi, harbiylar chiqadi, generallar chiqadi. Eng kami shu general bo'lsin. Siz orzu etgandan ham baland yerlarda yursin bolalarimiz. Güdürsin bolalari, kichik güdürsin bolalari. Xudoyim nov tilagan bo'lsangiz sizlarga 100 barobar etib bersin. Shu bolalarning kelgusi hayotida muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'qituvchilari sog' bo'lsin. Hamma o'xsha ertang shular general bo'lgandami, hokim bo'lgandami, eng kami hokim bo'lsin. Shularga sizlarga rahmat aytib keladigan bo'lsin. Maktabni yo'qlab, bir yanini nima deymiz buni, homiy farzandlar chiqsin shulardan. Vatanimiz kelajagi haqiqatdan ham. Yangi yillaringiz bilan tabriklayman. Qarsi ikki qo'ldan chiqadi. Sizlar o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlaysizlar, o'qituvchilar farzandlaringizni qo'llab-quvvatlaydi. Bu avvaldan keltirgan narsa. Tarbiya degan bir odam qo'linda emas u. Bilim, tarbiya hamma ikkisi bir narsa. Sizlar ham shu Xudoyim farzandlaringiz o'zlaringiz dilagandan ham, o'zlaringiz orzu qilgandan ham bir yaxshi tarbiya egasi bo'lib chiqsin. Sizlarga tarbiyalashda farzandlaringizni aql zakovat tilayman, sabr qanoat tilayman va muvaffaqiyat tilayman. Anvarjon. Avvalambor rahmat, Barna opa, Sayar opa, ota-onalarga ming rahmat hammasini. Faqat bir narsa bor-da shu yerda. Hozir shular hammasi chiroyli, tartibli bolalarda, oppoq qog'oz bular. Shu nechun 11-chalik shunday bormaydi, men qoyil qolaman-da. Hozir 5 o'tgandan keyin oraqini ota-onalar bo'shashib qoladidan, yozishni, o'qishni bilamadi. O'zlaringiz vijdonan aytinglar va ayrim gruppalarda o'qib qolasan, o'qituvchi men deydi-da. Shu mazam qachadidan keyin otvet yozasim kelmaydi-da. Shunday vaqtida ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz, shunchalik mehnati bir bolani uyda tarbiyalolmay, amallab tezroq maktabga qo'ysalar, kallam dinsin deb-da. Hech bo'lmasa shunday vaqtida bir o'qituvchilarni bir poddeshga etib turinglar axir. Qo'lindan kelgan odamlar xomiychilik etib turinglar shu rahbarlari bilan sinflarini. Rahmat, yangi yillaringiz bilan hammangizni. Qiz bolalar sovg'alari alohida belgilangan ekan, uzr, boshdan qizlardan boshlaymiz, qiz bolalarga sovg'alarni beramiz. Yo'q, qan. Barnapa? Qani bizlarning 1-sinf askar o'g'lonimiz Barnapani bugungi bayram bilan tabriklamoqchi ekan.
hurmatli ota-onalar. Rahmat hammaga kelganlaring uchun. Bugungi savodxonlik bayramimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bir uyda o'sibmiz 7 bolapon. Birday mehr olib ota-onadan. O'zgacha bir dunyo bugun qarasa. Beg'ubor bolalik kezni sog'indim. Dadam qaytar edi daladan charchab. Erkalik qilardik gohida o'ynab. Ham qora qumg'onda choyimiz qaynab. Barimiz jam bo'lgan kezni sog'indim. Sog'indim, yomon sog'indim. Beg'ubor bolalik kezni sog'indim. Sog'indim, sog'indim, sog'indim. Barimiz jam bo'lgan kezni sog'indim. Yamoq ko'ylak kiyib onam megniga yetsin deb bonlarim kamu ko'zdiga. Chidam berib bu hayot tashvishiga. Bir hovlida o'sgan kizni sog'indim. Bizlar totuv edik juda mehribon. Yesakda qora non, ichsakda ayron. Bugun sal sovuqmiz, o'zim ham hayron. Mehr to'la ko'zlaringni sog'indim. Sog'indim, yomon sog'indim. Beg'ubor bolalik kezni sog'indim. Sog'indim, sog'indim, sog'indim. Barimiz jam bo'lgan kezni sog'indim. Sog'indim, yomon sog'indim. Beg'ubor bolalik kezni sog'indim.